قال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرلي استاذلار sizlar bilan ko'rishib turganimizga xursandmiz. Mavzu dolzarb va mavzular to'g'risida gaplashish rejamiz bor. Agar sizlarda taklif mavzu masalasida, ya'ni bugungi kunda bo'lib turgan savol-javoblarning ichida o'ta dolzarb bo'lgan bo'lsa, mavzular bo'lsa, men ham inshaalloh vaqtimiz yetsa gaplashamiz. Hozir o'zi asosiy muammo, ya'ni aqida ma'nosida, e'tiqod tushunchalar ma'nosida bo'layotgan muammolardan biri Maturidiylik aqidasiga bo'layotgan hujumlar. O'zi mutlaq faqat biz Maturidiylik aqidasiga bo'lgan hujumlarni o'zida to'xtab, mana shuni o'zini biz muammo muolaja qilamiz desak, bu muolajani yechishingiz bilan yangi muammo chiqadi yana. Chunki muammoning yadrosi mavjud musulmon xalq haloyiq ichida o'ziga nisbatan o'zining o'rnini, haddini, hududini bilmagan jamoatni shakllangani asli shu. Masalan, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hal yastavi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun. Bu so'roq o'zi. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'ladilarmi? So'roq bu, lekin buni nima deydi? Arab tilida su'alu inkori deydi. O'zi savol beryapti Alloh taolo, lekin buni javobi o'zida teng bo'lmaydilar degani. Biladigan bilan bilmaydigan odam teng bo'lmaydi. Bu aniq ko'rinib turgan holat. Qani bo'lamiz. Mana masalan deylik, insonlarni saviyasi biladiganlarga bo'linadi va bilmaydiganlarga bo'linadi. To'g'rimi? Biladiganlarning o'rnini bu. Bilmaydiganlarning o'rnini bu. O'rtada bo'lishi mumkin nimalar? Sal biladigan, o'rtacha biladigan, yaxshi biladiganlar bo'lishi mumkin. Mavzu bu haqida emas. Biz hozir bilmaydiganlar bilan gaplashmoqchimiz va biladiganlar haqida gaplashmoqchimiz. Muammo mana shu joyda. Bugun islom ummatining ichidagi La ya'lamun toifasiga kiradigan odamlarga tashqaridan turib aql o'rgatayotgan, ularni to'g'ridan to'g'ri hadisdan, to'g'ridan to'g'ri oyatdan olasan, o'sha eng to'g'ri gap deyotgan odamlar, bularni mana bu saviyadagi odamsansan deb o'qitiryapti. O'zi saviyasi bu. La ya'lamun bilmaydi. Ya'ni bilmaslik qaysi maqomda? Mana 100%lik chegaradagi narsadan, 100%lik chegaradagi narsadan. Qanchasini biladi desangiz, 99-i 10dan 9-i bilmaydi. Birini biladi. Masalan, asosan mana shu dayalamundagi odamlarni kirsangiz, suhbatni eshitganda suhbatning istilohlarini tushunmaydi. Arab tiling qancha desangiz, arab tilida bo'lsa 15 ta 20 ta lug'ati bor. Qur'oni Karimdan nechta oyatlar degansan? 5 ta, 6 ta, 10 ta. Sunnatdan, hadisdan nimalarni bilasan, mutlaqo hech narsani bilmaydi. Misol uchun, fiqhdan nimani bilasan, fiqhdan falon kitobni o'qiganman. Lekin umumiy kategoriyasiga unga savol bersangiz aytadiki, men deydi bilmayman deydi. Lekin deydi, ya'lamunlar olayotgan manbadan men to'g'ridan to'g'ri olishim kerak deydi. Muammo mana shu joyda. Agar biz mana shu muammoni hal qiladigan bo'lsak, suhbatimizda bo'ladimi, qayerda kim bilan gaplashadigan bo'lsak, mana shu muammoni asosiy manba qilib o'rtaga qo'yib gaplashadigan bo'lsak, keyin Maturidiyga ham hujum qilayotganlar, Abu Hanifalarga hujum qilayotganlar, ulamolarga, xossatan o'zining davrida yashayotgan imomlariga hujum qilayotganlar o'zini manzilini sezadi. O'shani sezdirish kerak. Ya'ni odamlarni o'z manziliga qo'yinglar degan ma'noda hadis bor. Anzilun nasa manazilahum
o'zini o'rniga qo'yish kerak. Kim bular? Ya'ni bu o'zi la ya'lamun toifasidagi odamlar, ya'lamun toifasidagi odamlarning o'rnida turishlik uchun nima ularga turtki bo'lyapti? Ya'ni ularni yosh bolalarni masalan bor psixologiya, yosh bolani urushtirish uchun nima qilinadi? Ko'chaga chiqib, sen qo'rqding undan, sen zo'rsan, sen chiq sol deydi. U bola o'zi aldanib katta katta bola odamlarni unga bergan gaziga aldanib chiqib olib paqqillatib kaltaklashib ketaveradi. Xuddi shu narsani bu modern tuzilishi, ya'ni madaniy bugungi kundagi boshqa uslublarda qo'llanishligi. O'zi hech narsani bilmaydigan odamga sen Abu Hanifa bilan tengsan deydi. Bunga nima dalil desa, mana bu gap kelib qilishadi. Abu Hanifa rahimahullohdan bu gap rivoyat qilingan. Bu kishi nima deganlar? Hum rijal deganlar. Va nahnu rijal. Abu Hanifa rahimahullohdan mana bu gap rivoyat qilingan. Aytganlarki, hum rijal va nahnu rijal deganlar. Bu nima degani? Ular ham yigitlar, biz ham yigitlar. Bu gapni la ya'lamundagi mana bu maqomda turgan odamlarga o'qitishyapti, o'rgatishyaptiki, sen ham odamsan, bular ham odam deyapti. Sen de odamlar. Bir xil bo'lyapti. O'shaning uchun Hizb-i Tahrirni ya'ni imomi man deb o'tirib olgan odam, soqolni qo'yib olgan, odamlarga qarab olgan, menda ham soqol bor, Abu Hanifada ham soqol bo'lgan. Menda ham gavda bor, unda ham gavda bo'lgan. Lekin aytmayaptiki, meni kallam qovoq, ularniki ilm demayapti. Buni kallasi qovoq, qovoqdan sal farqi bor. Abu Hanifalarga mana bu gapni misol keltirib o'zini tenglashligi, ya'ni ilmiy saviyada. Bu yolg'on. Ya'ni nima deydi buni? Komfortni yolg'on deydi. O'zi o'sha holatida hum rijal va nahnu rijal degan gapni gapirib Abu Hanifalardek odamman men deyishligi o'zini juda katta maqomga qo'yib maza qilib o'tirishi. Lekin o'tirib gaplashsangiz aytasizki, Qur'ondan qancha berasan desangiz, yaqinda o'sha Mahmud degan Qur'on o'qiyapti. 2 marta bir oyatni 2 marta qaytaryapti. Ikkalasida ham valillahil izzati vali rasulihi deyapti. Valillahil izzati bo'ladi. Lillahi jar majrur muqaddam kelyapti. İzzatu bo'ladi. Endi shu valillahil izzati valillahil izzati deb 2 marta qaytaryapti. Ya'ni alohida ya'ni kesib qo'yganda ham valillahil izzati deyapti. Endi u Qur'ondan deylik 99'ı bildi. Bilmadi. Nimani biladi u? 1% biladi. Xo'p, Qur'ondan imtihon qildik uni. Nima bo'lib chiqdi? Qaysi toifada bo'lib chiqdi? La ya'lamundan bo'lib chiqdi. 1% Qur'onni bilib bilmasdan turib hum rijal va nahnu rijal desa to'g'ri bo'ladimi? Yo'q. To'g'ri, erkak soqol, ko'rinish, gavda bir xil, unda ham holat, bunda ham burun, unda ham ko'z, bunda ham ko'z, gap yo'q bu. Jinsiyat to'g'risida gap ketmayapti mana bu joydagi hum rijal va nahnu rijal. Bu joydagi gap nima deb haqida ketyapti? İlim haqida ketyapti. Abu Hanifaning bu gaplarini sababini aytaylik. Qachon aytganlar bu gapni? Bu kishi Abu Hanifadan so'ralgan. Sizning manbangiz nima? Nimadan olasiz? Usulingiz nima? Yoki o'zlari usullarini tahqiq qilganlarda aytganlarki, birinchi mening murojaat qiladigan manbam Qur'on deganlar. Qur'onga murojaat qilishlik 99% narsani bilmasdan 1% bilgan narsasi bilan murojaat qilinmaydi. Qur'onga murojaatni Imom Shofiy degan kitoblarida yoki Risola degan kitoblarida shartlarini keltirganlar. Qur'onga murojaat qilishlik uchun, Qur'onni tushunib, yaxshi tahlil qilish uchun 20dan oshiq ilmni mutaxassisi bo'lish kerak. Ya'ni Qur'ondan bir hukmni chiqarib olish uchun. Endi Qur'oni Karimni o'zini matn nas bilan zohirga bo'linadi o'zi. Masalan, ba'zi oyatlar bor, zohir u bir necha ma'nolarni ifoda qiladi. O'sha joydan biz ijtihod uchun manba ochishga haqqimiz bor deyapmiz. Ya'ni Abu Hanifaning gaplarini sharhida shu. Lekin nas bo'lsa, nas degani ya'ni boshqa ma'noning ehtimoli bo'lmagan oyat. Ha? Valahun nisf dedi Alloh taolo. Miros oyatida
merosxo'rga bir o'rinda yarim dedi. Yarimning boshqa ma'nosi yo'q. 3dan 2 degan ehtimoliy ma'nosi yo'q. 3dan 5 degan ehtimoliy ma'nosi yo'q. Yarim, yarim, uni nas deymiz. Unda mazhab yo'q. Unda ijtihod yo'q. Uni Abu Hanifa mana shuni ijtihod qildim demaydi. Boshqa mujtahidlar buni demaydi. Ijtihod qachon kerak bo'ladi? Qur'oni Karimda ma'no ehtimoli ko'p bo'lgan mavzular bor. O'sha ehtimollarda ijtihod bo'ladi. Endi Imom Shofiy aytadilar-ki, arab tilini mukammal bilish kerak. Qur'ondan 99:11 chiqyapti Mahmud deganlari. Arab tilini mukammal bilish kerak. Arab tilini mukammal bilish degani mukammal gaplashish haqida gap ketmayapti. Masalan, qancha arab tilini mukammal gaplashadigan odamlar bor, shariatni deyarli bilmaydi. İslomni deyarli tushunmaydi. Arab bo'lib tug'ilgan, nasroniy bo'lgan qancha odamlar bor. Tilni mukallama yoki mukolama vaznida bilishmas. Tilni İslom istilohiga ko'ra bilish talab qilinadi. To'g'ri, gaplashishdan bu fazilat hisoblanadi, lekin gaplashdim degani, arabchadan tarjima qildim degani Qur'onga murojaat qilib undan manba olaman degani emas. Demak, til masalasida, til masalasida nima uchun bilishimiz kerak? Alloh taolo nima dedi? Hal yastavil ladina ya'lamun val ladina la ya'lamun. Yastavining nechta ma'nosi bor? Hamma ma'nosini bilish kerak Qur'onga murojaat qilayotgan odam. Chunki mana bu joyda hal yastavini barobarmi deb tarjima qilish kerak. Summa stava alal arshda barobar deb tarjima qilib bo'lmaydi. Nimaga? Alloh taolo arsh bilan barobar bo'ldi, tenglashdi desa, Allohga nisbatan qadah, tuhmat yetib qoladi. Demak, istavo kalimasida bir joyda boshqa ma'no aytishga majbur tilni bilgani uchun. Boshqa joyda boshqa ma'no aytishga majbur, chunki u muvofiq muqtazo holga qarab ma'no aytadi. Lug'at o'zi alohida. Endi lug'atlar ham tekshiring, 99:11 chiqmaydi o'shalar. 99% arab istilohi Qur'on lug'atlarini 1%ini to'g'ri tahlil qila olmaydi. To'g'ri tahlil qila olmagandan keyin xulosa to'g'ri chiqmaydi. Chunki bu Qur'on bu. Bunga butun boshli musulmon ummati amal qilish kerak. Bitta lug'atni noto'g'ri tarjima qilsa, xulosa noto'g'ri chiqaveradi. Noto'g'ri chiqadi. Endi Qur'oni Karimda nasx bor, mansux bor. Uni bilish kerak. Imom Shofiy buni ham aytganlar. Qur'oni Karimda xos bor, om bor. Xoslab aytilgan oyatlar bor, umumiy aytilgan oyatlar bor. Xosning o'zining bir qancha shartlari bor, umumning bir qancha shartlari bor. Hozirning o'zida bir 10 ilm sanaldi. Taqozoni bilish kerak, kinoyani bilish kerak, majozni bilish kerak, Makkada qaysi oyat nozil bo'ldi, bilish kerak, Madinada qaysi oyat nozil bo'ldi, bilish kerak. Qayerda zamir izmor, qayerda muqaddar, qayerda nakra kelyapti, nima uchun suratun deb boshlanyapti, alif lomsiz, nima uchun alif lom kelyapti, alif lom qachon ahdni bildiradi, alif lom qachon maxsusni bildiradi, bularni barchasi 20dan oshib ilm mukammal ravishda Qur'onni bilish kerak. O'sha odam Qur'onga murojaat qilsa bo'ladi. Abu Hanifa Qur'onga murojaat qilaman deganlarida shu gapni gapirayaptilar. Qur'onga murojaat qilishligimda deyaptilar, mana bu 20dan oshib ilmlar nuqtai nazaridan murojaat qilaman deyaptilar. Ya'lamun saviyasiga yetish uchun Qur'onga murojaat qilish shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Endi la ya'lamundagi aytilyapti-da. Sen Kur'an'a müracaat kıl diyebdi. Bunlar Kur'an'dan tut da ayettir bilip bilmiydi. Mananı, lügatlarını mutlaka fahime yetmeydi ve mutlaka bunlar aldaniyetti. Şimdi İmam Şafii'yi rahimahullah etediler ki Kur'an'da talep kılıngan ilimlerinin barçası hadiske ham talep kılınadı. Hatta şiirini biliş gerek değil. Arap şiiriyeti var mı? Arab şiiriyatini ham bilish kerak. Chunki arablarning jahiliyat paytidagi aytayotgan she'rlari arab lug'atlarini tushunishlikka yordam beradi, ko'mak beradi. Uni biz Ibn Abbos radhiyallohu anhu har haftada dars qilardi. Va darslarining mobaynida bir muddat she'rga alohida vaqt ajratardilar. Jahiliyatning she'rlari to'g'risida. Uni aytardilar, chunki bu kerak, ilm ta'lim oladigan odamga kerak.
Undan tashqari deganlar hadis ilmida qo'shimcha san'atdan tashqari matn uchun alohida qobiliyat, ilm, saviya kerak. Masalan, bugun asosan e'tibor bersangiz, hadis sahihmi? Bu sahihmi bu? Bir voya sahihmi degan gap tarqaydi. Mana bu la ya'lamun toifasidagi bolalarimizdan, yigitlarimizdan hadis sahihmi degan gap tarqaydi. Xo'p, sahih sahih emasligini surishtirdik. Sahihlik nima o'zi? Sahih deganda nima tushunamiz? Desa, san'atni tushunamiz. To'g'rimi? Bu hadisni kim rivoyat qilganligini o'rganadigan fan hadisning sahih sahih emasligi to'g'risidagi fanga aloqador. Ya'ni san'atni o'rganadigan fanni muhaddislar sahih sahih emaslikka bo'ladi. Endi san'atdan tashqari alohida matn bor. Dottul matn degan alohida fan bor. O'sha hadisni matnini zobit qilishlik. Haqiqatda bu matn o'zi og'izma-og'iz keldimi? Haqiqatda shu matndagi i'roblar to'g'rimi? Foil maf'ul maf'ul foil bo'lib qolmaganmi? Abu Dovudda shunday hadis bor. Zakatu ummihi zakatul janin zakatu ummihi. Bir qo'yni yoki sigirni qornidagi janin bor-ku, homila. Onasini so'yishlik bilan u ham so'yganga o'tadi degan ma'nodagi hadis. Mana shu hadisning i'robi to'g'risida doktor matn ulamolari i'robi to'g'risida 3-4 xil ma'noni aytishgan. Zakatul janin zakata ummihi. Zakatul janin zakatu ummihi. Zakatul janin zakatun li ummihi o'xshagan. Yana bir qancha shunaqa. Irob payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilayotgan odam rivoyatni aytishligi bilan mashhur. Uni yozishlik muhaddisga qoladi. Muhaddislarning aksariyati irob qo'ymaydi. Dastlab irob qo'yilmaydi. Qanaqa qilib u zotdir matnni ajratmasdan hukm aytadi? Bunda ham 0 demak. 0 bo'lgandan keyin la ya'lamun toifasida turibdi. Buni nahnu rijal, kum rijal va nahnu rijal deyishga haqqi yo'q hali. Yana shunaqa hadislar bir qancha shunga o'xshagan hadislarning bobti bor, ya'ni matnni rivoyat qilishlikni ikki xil tariqasi bor. Bittasi rivoyat qilishlikda matn nima matnni rivoyat qilish bor. Ikkinchisi ma'noni rivoyat qilish bor. Ma'no rivoyat qilgan bo'lsa og'izma og'iz Rasulullohdan eshitgan gapni o'zini emas, ma'noni rivoyat qilgan bo'lsa, uni hukmi boshqacha bo'ladi. Ulamolar ma'no rivoyat qilishlikka avval ijozat berishmagan. Payg'ambarimiz mashinga o'xshagan ma'noni aytganlar deyishga haqqi yo'q hech kimni. Rasululloh nima degan bo'lsalar, jumlama-jumla, kalima-kalima aynan o'zini rivoyat qilish shart qilinadi. Ma'noni rivoyat qilishlikni sharti bor deydi ulamolar. Rivoyat qilayotgan odam o'zi faqih bo'lsagina ma'no rivoyat qilishga ijozat bor. Faqih bo'lmasa, ya'ni faqih deganda Abu Hanifalarga o'xshagan zot bo'lmasa, ma'noni rivoyat qilishga haqqi yo'q. Chunki Rasulullohning gaplariga boshqa narsani qo'shib qo'yadi ma'no rivoyat qilsa. Rasulullohning har bitta jumlalari dindan gapirayotganlar uchun nima bo'ladi? Vahiy bo'ladi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Yo'q, Rasulullohga faqat vahiy keladi. Boshqa gap yo'q. Demak, matnni ham qo'shyaptilar Imom Shofiy. Ana undan keyin sahobalarning holatini yaxshi bilish kerak. Ijtihod masalasida. Ixtiloflarni, sahobalar o'rtasidagi ixtiloflarni, ularning yechimini yaxshi bilish kerak va bir qancha ilmlarni aytganlar. Endi shu joyda Abu Hanifa aytadilarki, Qur'onga shu nazar bilan tikilaman. Yuqoridagi ilm saviyasida hadisga mana bu nazar bilan tikilaman. Va sahobalarga kelganda deydilar, sahobalar o'rtasidagi tarjihni olaman deydilar. Sahobalar bittasi bu gapni gapirgan, ikkinchisi boshqa gapni gapirgan. Buni o'rganaman. Bu sahoba payg'ambar alayhissalom bilan umrini oxirigacha birga yurgan. Mana bu sahoba payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan 3 kun yashagan. Shu bilan qaytib ko'rmagan. Buning hadisi bundan ko'ra tarjih bo'ladi. Misol uchun deyapman men. Ba'zan bo'lmasligi ham mumkin, lekin bu bo'ladi. Bunaqa paytda tarjih qilaman degani quvvatli kuchligini olaman deganlar. Keyin undan keyin mana bu gapni gapirganlar.
Endi masala kimga qoldi? Sahobalardan keyingi tobiiylarga qoldi. Ato ibn Abi Rabohlarga qoldi. Undan keyin tabaa tobiiylar o'zlarining tengdoshlariga qoldi. Abu Hanifaning tengdoshlarining gaplarini ichida Abu Hanifa aytadilarki, "Hum rijal va nahnu rijal" dedi. Bular ham bizga o'xshagan odam. Bular ham men o'qigan, men ko'rgan, men tushungan narsani tushunadigan odamlar. Bular ijtihod qilyaptimi? Mana men ijtihod qilaman deganlar. Bitta masala bor. Mana o'sha Abdulloh Zufar haligacha javob bermaydi, javob bera olmasa ham kerak. Abu Hanifamish Aminni jahriy aytmaslik masalasida xato qilgan, deyapti. Ochiq aytayapti. Abu Hanifa katta xolasini eri deb gapiryapti. Bitta maktabda o'qigan odamidek gapiryapti. Abu Hanifa deyapti, xato qilgan. Qanaqasiga xato qilgan? Siz Aminni jahriy aytishlik jumhur mundo degan hadis mundo, Buxoriyda sahih hadis bor, boshqa-boshqa deb tashlayapti. Uni sunnat xato qilib olgan deyapti. Nima deyam, hammasi sunnat deb kelgan, mahfiy aytishi. To'rtta, uchta mazhabda jahriy aytadi lekin. Ularda jahriy aytadi. U aytayaptiki, Abu Hanifa xato qilgan deyapti. Men mana bu narsaga e'tibor qaratmoqchiman. O'zi la ya'lamun toifadan yuqorida sanab o'tganlarimizdan 1% 0.001% biladi, qolganini mutlaq bilmaydi. Lekin Abu Hanifa toifasidagi odamlarni xato qilgan ijtihodda deyapti. Mana bu gapga urg'u berish kerak. Nima uchun xato qilgan? Desa aytayaptiki, sahih rivoyat bor, Buxoriyda rivoyat bor, Muslimda yoki boshqa sahih rivoyatlar bor. O'sha joyda Aminni jahriy aytish to'g'risida hadis kelgan dedi. Men aytdimki, sahih mutlaqo rivoyat yo'q. Biror dona hadis yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan musnad o'laroq, sanad o'laroq Rasulullohdan rivoyat qilingan Aminni jahriy aytdilar degan rivoyat yo'q. Borlari zaif. Borlari zaif. Ochiq oydin Rasulullohni Aminni jahriy aytganlarini ko'rdim degani zaif. Sanatda ishkol bor. Agar Aminni jahriy aytmaganlari to'g'risidagi hadislarning hammasining ehtimoli bor. Ya'ni ochiq oydin emas. Zohir ya'ni bir nechta ma'noga bursa bo'ladi. Dedim, deganimdan keyin menga raddiya qilib chiqdi. Aytdiki, Buxoriyda turibdi hadis dedi. Men o'shanda aytgandim, Buxoriydan bir dona sahih hadis top bersin, men kechirim so'rayman chiqib. Kechirim so'rayman. Biz o'sha hozirgi o'sha kunlarda ham, hozirda ham oltin silsilani tarjimonlarimiz biz. Ha, 9 ta hadis to'plamini tarjima qilib, tahrir qilib, kitob chiqarayotgan odamiz. Bizni oldimizda turibdi kitoblar. O'qib chiqib turgan paytimizda bo'layotgan ish. Desam chiqib aytdi, Imom Buxoriyda Ato ibn Abi Rabohdan rivoyat bor. Ato ibn Abi Rabohdan Buxoriy o'zlari Aminni jahriy aytish to'g'risida degan bob ochganlar. O'sha bobni tagida Ato ibn Abi Rabohdan bir ta'lih keltirganlar. Ato kim? Tobiiylar. Katta allomalardan. Bu kishi aytadilarki, "Men deydilar, 200 ga yaqin sahobadan eshitdim. Sahobalar davrida Amin aytilganda masjid gumburlab ketardi" degan ma'nodagi hadis. Shuni keltirdi. Mana sahih hadis yo'q deydi. Mana Buxoriyda hadis turibdi, deyapti. Endi bu uni eshitadigan odamlar la ya'lamun toifasidan. Uni nima deyotganligini umuman tushunmaydi, qiziqmas. Bizga qarshi raddiya degan gapni gapirib qo'ysa bo'ldi. Ichida bizga qarshi gapirgan gap chiqsa bo'ldi. Ana bobladi, qotirdi deydi. Hozir Yusuf Davron degani menga raddiya beribdi. Raddiyasini aniq bilaman, atrofida deyarli birortasi tushunmaydi. Faqat menga raddiyaligi uchun xursand. Qarsak chalayotibdi. Mana raddiya berdi-ku, javob bera olmayapti, deydi. Menki javob beraman, uni tushunadigan odam bormikin? U matnni tushunib biladigan odam bo'lsa ekan, raddiyani qotirib javob bersa ekan. Xuddi Abdulloh Zufar Imom Buxoriyda atodan bo'lgan rivoyat, sahih rivoyat. Mana Aminni jahriy aytishga dedi. Keyin men chiqib aytdimki, atodan bo'lgan rivoyat hadis emas bu. Ta'liq bu. Atoning ijtihodi. Ato ibn Abi Raboh rahimahulloh tobiiy. Payg'ambar alayhissalomni ko'rmagan kishi. Payg'ambar alayhissalomni ko'rmaslik maqomida Abu Hanifa bilan tenglar. Abu Hanifa nima deyaptilar? Hum rijal deyaptilar. Atoga o'xshagan zotlar ham bizga o'xshagan odam deyaptilar. Va nahnu rijal, biz ham atoga o'xshagan zotlar bilan tengmiz deyaptilar. Bu masalada
Demek, Ato ibn Abi Rabah'ın Buhari'de kelgan hadiste sahih rivoyati var. Omini Cahri aytganlik haqida degan gapi yolg'on. Bu Rasulullohning hadislari emas. Sanad musnad emas. Kim aytadi Buxoriyning kitoblarining asl nomini? Al-Jami' sahih. Al-Jami' sahih bu qisqartirilgan. Yahyo aka, nima asl nomi? Al-Jami' sahih bo'ladi-ku. Bu qisqartmasi. Asosiy nomi Al-Jami'ul Musnadus Sahih min umuri Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam va ayyamihi. Nabi sallallahu alayhi wa sallamning ishlaridan va kunlaridan rivoyat qilingan sahih musnadning jamlanmasi. Musnad nima? Musnad nima? Sanad. Sanad bor. Musnad nima degani o'zi? Musnad. Musnad o'sha hamma bilgan hadis yozib qo'yilgan to'plam. Yo'q. Musnad sanad Rasulullohga yetib borgan hadisni musnad deyiladi. Sanadi ulangan degani. Sanadi Rasulullohgacha yetib borsa musnad bo'ladi. Alaykum assalom. Kim? Demak, sanadi Rasulullohga yetib borsagina musnad bo'ladi. Tushunyapsizmi? Buxoriyning kitoblarining nomi Al-Jami'ul Musnadus Sahih. Musnad sahih kitob bu. Endi Buxoriyning hadis to'plamlarida Rasulullohga yetib bormagan hadislar, ya'ni hadis deb nomlansa-da, Rasulullohning hadisi deyilmaydi. Buxoriy buni o'zining fiqhini quvvatlash uchun keltirgan bo'ladilar, rahimahulloh. Tushunarlimi? Demak, Atodan qilingan rivoyat musnad emas. Sanad e'tiborli. Sanad e'tibormaydi, Ato ko'rmagan Rasulullohni. Hamma biladi buni, Ato tobiiylardan, rahimahulloh. Ko'rmaganlik uchun uning gapi ijtihod bo'ladi. Uning gapi Abu Hanifaning ijtihodi bilan bir xil bo'ladi ya'ni. To'g'ri, jumhur Omini Jahri aytishi aytaveradi, lekin Buxoriyda musnad 2 dona hadis kelgan. Omini Jahri aytish aytmaslik masalasida. Ikkala hadis sahih hadis, lekin u joyda Omini Jahri aytish to'g'risida ochiq matn yo'q. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Birinchi hadis Abu Hurayra aytadilarki, Nabi sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Iza qala al-imam g'ayrul maghdubi alayhim valad-dolli qulu amin" deganlar. Qani jahriy bo'libdi. Jahriy yo'q-a? Lekin ijtihod qilib Abu Hanifa rahimahulloh bu joydan chiqqan ma'noni aytganlarki, qachon imom g'ayrul maghdubi alayhim valad-dolli desa, Fotiha surasining oxirgisini o'qsa amin denglar deyaptilar. Bundan nima kelib chiqadi? Aminni. Imom mahviy aytgani kelib chiqadi. Nimaga? G'oyrul mag'dubidan keyin aytinglar. Deyaptilar-da. Agar aminni jahriy aytish kerak bo'lganda, amindan keyin aytinglar degan ochiq sarohatan gap bo'lardi. Imom Buxoriy bu hadisni keltirganlar. İmam Buhari cüzü küçülü bu kadar derken. İmam Buhari'nin hakikatte tembiyeleri, her kanı bağlar. Fikhini getirgeller de. Bana şu cahide, demek aminli cahri ayçilik doğrusu da sarahatan ne yok? Lafızı yok. Mana ihtimali var falan. Müsnet hadiste yok demek. Şimdi İmam Buhari, rahimahullah, bunu yiyen bilgeller için ikinci hadisini getirgeller. İkinci hadis, hem Abu Hurayra'dan, o cahide, İde emmenel imam fe emminu degen batın ki kaçan imam amin dese sizler ham amin denler degenler. Mene Abu Hanife rahimahullah'ın iştihadiga bu raddiye demokçiler İmam Buhari. Lekin İmam Buhari'nin bu metnini kilitirgenlerden ki şarkını en makulunu kimden işlemiz? Şarkınızdan işlemiz. İmam Buhari'nin bu hadislerini şerhlegen kim? İbn Hacer Askalani. Fathul Bari'de aytadılar ki, ikinci hadisteki İza emmenel imam kelimesi, ikinci hadisteki İza emmenel imam kelimesi kinaye degenler. Huddi, o Kur'an-ı Kerim'de İza kumtum ila salati faksilu ucuhakum. İza kumtum ila salati faksilu ucuhakum. Namazga tursanlar, yüzünlerini yuyunlar. Kanakını büyüyünüz. Namazı götürüp kanakını yüzü yuyunuz.
Kanat uyumuz. Allah Teala namaz götürseyler, yüzüklerini yüyler diyebdi. Demek bu cahide neydi İbn Hacer? İzâ erattum ikâmete salâti. Namazını kayyum kılış, namazını okuşunu irade kılsenler, taharat kılınlar manasıdır. Namazga tursenler mi? Hud düşüne kadar gen İbn Hacer. İzâ eradel imam ette'mine fe'emminuşu. Bu mecaz degenler. İkinci hadis mecaz, birincisi hakikat degenler. Demek, Ebu Hanife'nin yapıları yem, sadde mezaken mi? Şimdi Abdullah Zufar'da ne diyebdi? Ebu Hanife hata diyen diyebdi. Sahih hadis her yem kütü yapmış. Amin Cahri ayetiş hakkında Samet Musnad ulengen hadis var mı? Yok. Keltiral miydi? Kıyamet geçe muhulat, keltiral miydi? Lekin, gargara geçe muhulat, tabi kısa yakışı bularını. Gargara geçe tabi yemut miydi? Bular, Ebu Hanife dek zatlarını hata kıldı degen için ayeti yapmış. Hadisini oturup, müşahada kadar baksılış hemen desin, tayyar. Ebu Hanife'nin, rahimahullah, aminini cahri aitmezlikleri üçün delilleri Kur'an'dan. Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu wa ta'ala ödü'u rabbekum tadarru'an ve hufiyyat diye. Rabbinizge duanı tazarru bilen ve mahfi halde kılın diye. Amin kelimesi değil mi? Dua. Nima degani? İstecib degani. İstecib ismi fiil, doğru mu? Duayımı icabet kıl degani. Duanın en afzali Allah Ta'ala mahfi deyipti. Hadis-i şerifte sahih rivayetler var. Duanın en afzali mahfi deyilgen. Ve ulamalar bu Hanefi mezhebinin, bizim mezheb ulamalarımız ayetini keltirdi. Hadislerini mutlak zahir rivayette yani açık aydın sarahaten aytgan metni yokligi, barları zayıf ekenligi, hamasını taftiş kıyandan ki, akli delilige kıyandan içerdi ki, akli delilinde. Eğer vela dalinden kiyin, aminni cahri aytilse, arkadaki adamlarının fikri de amin Kur'an'dan bakladı. Şuna kadar tasavvur bakladı. Uşa tasavvurunu aldığını alış için hem mahfi aytiladı deydi. Bu birlamçı delilmez, birlamçı ayetini aittik, hadisini aittik. Ümmetinin amellerini aittik, sahabalardan bir kançalar, Hazreti Umar'dan, Hazreti Ali'den, yani bir kança hadis, muhaddislerden rivayet var, şu sahabalarını aminin mahfi etkenliğini rivayet kılıçdı. Demek, umumi hülasa şu, hum rical ve nahnu rical deyişlik üçün, ya'lamun kelimesine münasip buluşluk üçün ençik var. Bugün onun imkaniyeti yok aslında. Şunun için aittiler ki, müştehidin mutlaklarına ihtiyacı yok hazır. Biz asosiy müştehid mutlaklarga ergasha olamiz. Usulni bulardan olamiz. Qoidalarni bulardan olamiz. Shularning usullari, qoidalari bilan dinimizga amal qilamiz. Nima uchun bular bu o'zini maqomini bu joyda ko'ryapti? Chunki oradagi tovshi imomgacha yetib boradigan birinchi murojaat qilinadigan siz imomlarni bir tiyinga olmaslik uchun. Maqsad shu. Siyosiy maqsad shu. U yoqdan berilayotgan buyruq yani bu yoldaki adamlar bularga etiyipti ki sana bularla teyinsen ne makla sen imamlarını getirdik kulak salıp demek için. Bular kim koptu diyipti? Sen doğrudan doğru ol. Hatta bana bularga koyu verseniz Ebu Hanife'ye uçadık doğru mu? Hata kıyken değil de diyipti. Sen deydi doğru hadisten al deydi. Taravih namazı 20 rekat. Biz okuyumuz 20 rekat. Ula etiyipti. La yalamında gide. 8 rekat. Demek ki Umar bunu toku çıkarken diyordu. Umar mahallesindeki ortağı bunlar. Radıyallahu anh. Umar dek zatını işini al diye ayeti yaptı. Yani toku çıkarken diyordu. O da ayeti yaptı ki ni'me halihin bir de ayeti yaptı ki diyordu. Doğru mu? Yani, maksat odur şu. Bunlarını şekillendiriş, bunu okşayan taifelerini canlandırıştan gözlenen maksat ortadaki hemen silsilerini yokla çıkarmalıyız. Özünün etrafındaki ahli ilimlerinin obrosuge tane, kadah, her türlü tenkitlerini yoktırış ve bana bu cemaatini asasi müştehitle koşturmam için de taifege koşup koyuş ve arada imkan bugün de cencel için imkaniyet topuş. Asasi cencel de şunlar kıyıp. Hata deyip tekkellerim aynen şunlar da bayağı şu. Şu. Ularga anaqa berib qo'yilgan da, duh berib qo'yilgan. Boshqa hech narsa yo'q. Na shug'ullangan, na bir raqibini o'rgangan,
setkaga chiqib olganda duh bor. Setkaga chiqib olib, mana bu habib bilan tashlashaman deydi. Misol uchun. Bularga aytyapsiz, xavfli, menga qarasan professionaldan urusha olmaysan. Seni pachagini chiqarib qo'yadi. Noto'g'ri udar bo'lsa o'lasan. Desa yo'q deyapti. Men deb duh bilan ketaveraman. Mayli deb indamasak qanchasi o'lib ketdi shularni. Noto'g'ri joyga borib olib, noto'g'ri narsani oldinga targ'ib tashviq qilib o'zini baloga tiqdi, atrofidagi o'zining yaqinlarini baloga tiqdi. Menga yaqinda bu mavzu shu endi umuman gapirmoqchi edik, misol. Ota-onalardan yig'lab menga anaqa kelyapti murojaat. Dod deb yig'lashyapti. Biz ham suhbatlarimizni eshitganda endi bu mavzu bo'yicha maslahat ma'nosida. 19 yashar bolasi, 19 yoki 20 yosh. 20 menimcha. Kecha men oldingini 20 ga kirdi dedi. Koreyada o'qirgan, ishlarkan Koreyada. Koreyadan Suriyaga surib olgan. 19 yoshar 20 ga kirgan bola. Suriyadan telefon qilgan ota-onasiga. Onasi davlinasi bor, otasi qarib qolgan, uyib endi parokanda endi. Suriyadan telefon qilib, ota, ona, mendan rozi bo'ling. Akasi ham bor ekan, akasiga ham aytdi, mendan rozi bo'linglar. Men musulmonlarga yordam bergani keldim Suriyaga dedi. 19 yashar, 20 yashar bora Suriyaga borib, musulmonlarga yordam bergani keldim degan da'vo bilan ketyapti. Duhni qarang, o'sha duhni unga kiritib qo'yilgan. Keyin akasi aytibdi, senga debdi birorta ahli ilm qilayotgan ishingni xatoligini o'zi aytgancha. Meni qilayotgan ishimni xatoligini biror dona ahli ilm isbotlab bersa, tavba qilaman, qaytaman debdi. Toping shunaqasini gaplashamiz debdi. Degan ekan menga chiqdi u. Zikr ahlidan so'ragan ekan, zikr ahlidagi hazratning o'g'illari, boshqalar meni nomerimni berib yuborishdi, menga chiqqan xullas. Keyin men aytdim, bo'ldi, bering mana nomerim, qism telefon. Bir kun o'tdi, kutdik. Ertasi kuni keyin menga Telegramdan o'zi yozyapti, akasini o'zi, u bola emas. Uni ovozlarini jo'natyapti menga. U Telegramda jo'natgan meni ko'rganda aytayaptiki, astagfirulloh, bu tog'utku, bu kofir murta, bu bilan umuman gaplashmayman debdi. Meni ko'r. Men tog'ut, kofir murtad bo'ldim uni nazdida. 19 yoshdan 20 ga kirgan bola borib olgan joyi musulmonlarga yordam berib borib olgan. Onasi musulmon emasmi shuni? Onasi qiynalib yotib o'tiribdi bitta. Onasiga yordam bersa bo'lmaydimi? Davlinasi oshib o'lar holda yotibdi. Ya'ni zehnni shunaqangi yuvishganki, fikrni shunaqangi bulg'ashganki, natija nima? O'zi hech narsani bilmaydi mana bu davoda. O'zida umuman professional sifat yo'q, lekin professionallar bilan tashlashaman deb chiqib olgan. Kim musibatga uchraydi? Kim mag'lub bo'ladi? Bizni bolalarimiz. Uni musibatini ota-onasi tortyapti. U bechorani u Suriyadagi siyosat. U bechorani olib borishib uni taklif qilgan, olib kelgan, verigovka qilgan hammasi ustidan pul oladi. U bechora sotiladi. O'zi bilmaydi sotilayotganini. Men jihod qilyapman, musulmonlarga yordamga keldim, eng katta g'oziman deydi. Lekin borganda bitta jamoaga sotib yuboriladi. Uni ustidan pul olinadi ya'ni. Va u bitta askarlarga qo'shilgandan keyin u jamoani ustidan ham pul oladiganlari bor. Mana hozir Liviyaga uchirishdi shulardan bir jamoasini. Liviyadagi siyosiy o'yinlarda ularni askar sifatida ya'ni ishlatishyapti. Demak, umumiy ma'noda mana shu yechimni qilishimiz kerak. Odamlarga o'zini manzilini ko'rsatishimiz kerak. Kim bu mavzularda gapirish kerak? Kim bu mavzularga o'zini teng qilish kerak? Hozir Yusuf Davlon degani chiqqan, hozir meni uncha imkoniyatim bo'lmayapti. Atrofida qarsak chalishyapti, mangalar deb bergan uchun. Shu kungacha raddiy bergan odam yo'q edi endi ularning ichida. Bitta paydo bo'ldi endi. Bu bir faxr ma'nosida emas, bu mana bu jamoaning fikri, ya'ni holatini aytish ma'nosida. Bularga ma'no tushunish birinchi o'rinda turmaydi. Aytilgan raddiyani 99%ini tushunmaydi menga tarqatayotgan odamlar. Bilmaydi, dalil bilan daloilni farqiga bormaydi. Adilla bilan dalilni farqiga bormaydi bular. Lekin raddiya berdi-ku. Mana shunga erishamiz deb turaveradi. Lekin biz o'sha imomlarimiz ayniqsa sizlar Alloh taolo umidlarni uzoq qilsin, qilayotgan xizmatingizlarga ajr bersin. Jamoaviy bo'lib dinimiz masalasida mana bunga o'xshagan saviyalarni o'rnini qo'yishimiz kerak. Kim qaysi maqomda? Odamlarga tushuntirishimiz kerak. Biz kimmiz o'zi? Abu Hanifa xato qildi deydigan odam kim o'zi?
kim şu joyda o'zi da kelib yuzma-yuz yoki onlaynda yuzma-yuz chiqolmayapti. Abu Hanifa bilan ko'rishganda nima bo'ladi keyin bular endi? Buni tushuntirishimiz kerak. Inshaalloh shunda yechim tarafga boramiz. Chiqish bo'ldi shekilligan. Bo'l savol yo'q bizga. Savol Farg'ona bola chiqdik sizdan gaplar. Chiqmadi qaytib bola. Andijonlik. Andijonlik. Yo'q chiqmadi. Kelmadi. Yo'q chiqmagan uchun qo'ydim da bo'lmasa qo'ymasdim. Bir yildan keyin qo'ydik uni. 20 kunda bir oyda chiqaman dedi. Bo'l, subhanakallohumma va bihamdik. Yana darsingiz bormi? Bo'ldimi? Yana bor, bitta darsimiz bor shekilliki. Sizga. Sizlarga bilmayman. Ko'proq bo'lsa yaxshi ekan, o'shni ko'rish. Amin. Ma'lum narsalar bizga ochiq ko'rish muammosidan ertaga juda shu mazhab to'g'risida. Ertaga? Mana shunga o'xshagan narsani xalqqa yetkazish kerak. Mana shularni yetkazish kerak. Juda ham inshaalloh. Chuvat bersin sizga. Hamma duo qiling. Duo qiling. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Amin. Parvardigor, dargohingdan umidvormiz, muhtaram ustoz domlalarimiz, tanijonlarimiz sog'ligin. İlmiga ilmiladun ato etgin. Ondan da faoliyatlarni muvaffaqiyatli. Iloho o'zing davomli qilib o'zing asraga. Allohu akbar. Rahmat, tashakkur. Hamma duo qiling. Hina ma raddatu ya rabbal 'ibadi. وانت شتروا